Aksariyatki O'zbekistonda ta'lim tizimini o'zgartirish uchun, rivojlantirish uchun nimalar qilishimiz kerak? SSR davrida ta'lim tizimi zo'r rivojlangan bo'lgan. Nimaga? Katta g'oya bo'lgan. Katta dushman bo'lgan. Dushmanni ustidan g'alaba qozonish uchun birinchi bo'lib atomni bomba yaratish kerak bo'lgan. Bu ilm fanga katta sarmoya talab qilingan. Keyin birinchi bo'lib kosmosga uchish kerak bo'lgan. Hozir agar matematika olimpiadalarini ko'rsak, kim g'alaba qozonadi? Qaysi millat vakillari? Mana Eron oxirgi yillar chiqib ketgan. Nimaga? Chunki bularni vazifasi shu yadrli arujani ustida ishlashyapti, atom bombani ustida ishlashyapti. Men o'ylaymanki, juda katta turtki bo'lar edi millat uchun katta g'oya. Katta global g'oya bo'lsa, shuni orqasidan ta'lim ham rivojlanishi boshlardi, shuni orqasidan fokus ham shu narsaga berilgan bo'lardi.